2006 yılda işlep çıkarılgan. Mercedes Vito oynamaya da gelmemiz gibi ana. Mercedes Vito uzun mu bu? Sredni mi ki bu? Uzun ha? 97 yıl. Mercedes. Sonra gelmemiz gibi Mercedes Vito akeler. 98 Toyota bu ha? 111 Mercedes. 111 Mercedes motor. Xo'p, dubli ekan ha? Assalomu alaykum barcha-barchaga. Simirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. 2007 akalar, Hayfe 10-oy ekan mana, furgon qilib qo'yilgan, tayyor, yuk tashlaysiz. Bu tensilisiga ham shu nomer, bunga ham shu nomer, ikkoviga bitta nomer. Bu ham 2018 yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan, 13 baloni, tayyor tenti bor. Koreyski labo minaman degan akalarimiz talabinam mana. Koreyski labo 2018 yilda ishlab chiqarilgan, tayyor zavod. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'l tashlashyaptim. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. Koreyski labo minaman degan akalarimiz talabinam mana. Koreyski labo 2018 yilda ishlab chiqarilgan, tayyor zavod qo'yib, propanda ekan akalar mana, propanda. Balonlari yaxshi, resor qo'shtirilgan, tunka zavod qo'yakalar. Bemalol metan qo'yib yursangiz ham bo'ladi, shunkasi yo'q. Elektriski. Xo'p, konditsionergacha bor akalar buni mana. Konditsionergacha bor. Chexollari mana bunaqa bo'lik tashlab qo'yilgan akalar. Holati. Bortsizligi 210 bo'lsa kerak, adashmasam 210 550 kilo yozildi dokumentda, lekin 1 tonnagacha olaveradi. Bitta resor qo'shtirib olasiz. Tenti ham bor. Çünkü zavodskoy tenti ruxsati bo'ladi, tenti bilan bo'ladi, koreyski labo. Bu yoqdan kelganmi-kan? Ha, olib ketilgansizlar, deng-da. O'zlaringiz olib kelgansizlar. Ana. Motor qilmaydi. Konditsionerlar ishlaydi. Elektropaket. Tentini ham qo'shib beryapti shuning ichida. Balonlari yaxshi ekan, ha? Zapaska yo'q. Ha, bor, uni ham beramiz. Nech pul narxi? 11,5. 11,5 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Al narx buga yo'q. Lekin kelishtiriladi. Qancha atrofida chiqsin narx puli bor? 11 atrofida. 11 atrofida berasizmi? 11 ming atrofida sotiladi. Telefon nomer? Masalan, nomerni olasiz. Ayting, ayting, ayting. Kelin. 99'lik 875 08 82 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bu tensilisiga ham shu nomer, bunga ham shu nomer, ikkoviga bitta nomer. Bu ham 2018 yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan, 13 baloni, tayyor tenti bor. Ten qo'shmaysiz, resor qo'shtirilgan. Bunda koja, mana charm, barigacha qo'yib qo'yibdi buni. Metallari bor. Metan emas, magnitofonlar bor, konditsioner bor. Mana tayyor tepasiga ham nima qo'yib tashlagan. Tarpida chexoligacha bor ekanlar. Bu ham sroshni sotiladi. Elektriski bu ham. Oynalar tushirib ko'taradi. Bu ham zavodskoy propan. Mana propan so'ragan kelamizga zavodskoy propan. Resor qo'shtirib qo'yibdi. Yumshoq balon qo'yilgan, tenti bor. Tent taqib yuraverasizlar. Mana ekanlar. Holati. Rasxod qilmaysizlar akalar. Minas xolos. Koja konditsioneri bor mana. Elektriski yonboshlari ham. Barxob qo'ygan qo'shimchasiga. Sroshni sotiladi. 1 tonna, 1,5 tonna olmaydi, lekin 1 tonna normal ko'tarib ketaveradi. Hech qanaqa rasxod yo'q. Zadimos korobka, motor hadovilari yaxshi. Bu chetdan kelganmi bu ham Koreyadan? Bitta ishlamagan ha hali. O'shada yurib kelgan. O'shada yurib kelgan ekan. Xolasiz bunisini, xolasiz bo'lsa. Buni tentini ham qo'shib beradigan bo'lyapmiz-a shunda. Bu shu holatida. Nechi pul bu? Bu narxi.
12.5 deya biz gaplashamiz. 12.5 ming bu. 12.5 kami bor. Kelishtirib beriladi bu ham. Hech qanaqa ayb yo'qmi hozir buni? Bo'ldi telefon nomer bunga ham? Yo'q. Ikkoga bitta. Nimami bu keyin Cheriz bank ham bo'laveradimi? Uni kelishilaveradi. Cheriz bank ham bo'lib kelishiladi. Barter Cheriz bank bemalol bo'laveradi. Qizi bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar. Xo'p, 2007 akalar, Hayfi 10-oy ekan mana, furgon qilib qo'yilgan, tayyor yuk tashiysiz. Bir qo'l mashina chexollari, polilari bo'lgan mana akalar. Tayyorlab qo'yilgan. Hech qanaqa rasxot yo'q mashinani akalar, mana. Tanirovka qilib qo'yilgan. Mana balonlar yangi qilib qo'yilgan. 1 tonnaga moslangan, bemalol 1 tonna 200 bemalol yuk bossangiz bo'ladi. Srochni sotiladi. 100 talik temir balon. 100 talikmi? 100 talik qo'yib yuborgan ekan mana. 100 talik temir balon akalar. Yon bosh ochilmaydi. Shumka ham bo'lgan. Shumka ham bo'lgan mana. Nech pul? Narxi 5000 dollar. 5000 dollar. Ha, eski Matisning puli. Bitta Labo'ni pulini aytyapsiz ekanda, Damas Labo'ni. Arzimagan. 5000 dollar akalar, bir qo'l mashina srochni sotiladi. Telefon nomeringiz? 90lik 535 4 7. 535 77 77 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Umuman rasxot yo'q. Metanda qancha yuradi? 300 yuradimi? 300 350 km yuradi. 100 talik u. 100 talikda 350 km yurar ekan mana. Bo'ldi. Qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz. 98 Toyota bu, ha? Toyota. 111 Mercedes motor. Xo'p, dubli ekan, ha? Dubl kabina. Mana holatlari bir boshdan tanishtirib o'tiramiz akalar. Chexollari bo'lgan, polilari bo'lgan. Ko'rmaganda aka? Assalomu alaykum. Hop. Ichkarlari yaxshi. Shu Ye, chiqish qaranglar. Bu o'zi yasalgan, yo zavodskoy shunaqamaga chiqishlar. Ham baland ekan-a? Mana. Kengina. Yon boshiga odam o'tirar ekan. Uzunligi qancha aka bo'rti? 240 168 ekan. Mana qo'shilgan ekan da bu aka. Bo'ldi. Nimami u metan nechtalik? 85 talik. Konteyner bo'rti yasalgan, taglari ham konteyner. Shtobi nima deydi? Nima bo'lmaydi-ga? Yuk buk tashlasangiz, bukilib ketdi, unaqa bo'ldi degan gap so'z yo'q. Mana holati. Droning endiga. Pulli bo'lgan. Bu nima mana u? Sudachik, akkumulyator. Sudachik, akkumulyator. Ko'rsatadi, ha? Bo'ldi. Mana. Zudlik bilan akalar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Rasxot yo'q mashinani umuman. Metanda qancha yuradi shunday aka? 150 ochiq yuradi. 150 ta ochiq yuradi, ha? 80 talik. 80 talik. 85 talik. Nech pul narxi? Legal aha. 5.5 bo'lsa beraman. 5.5 naqd bo'lsa berib yuborasiz. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. Yo 99ligini yozing. Xo'p, 99lik. 515 4488. 4488 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Kimga qiziq bo'lsa. Tentkur ruxsati bor. Yo'q. Ruxsat yo'q. Mashg'ulot nechta tonna ko'taradi? 1.5 2 tonna? 2 tonna osh ko'taraveradi. 2 tonna osh ko'taraveradi. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomer aytdingiz. Qayerda ekan endi bu? Qo'qondikimi? O'zinikimi? Xo'p, aloqaga chiqsa kelishib olasiz. 97. Qamish sherigi sotilib ketdimi? Sherigi? 2000-yil. 97-yil. 97 yil. Mercedes. So'ragan akalarimizga Mercedes Vito akalar. Mana. Balonlari yaxshi holatda, yana almashtirmaymiz. Qayerdan ochiladi bu? Propan. Zavodskoy 111 bu ham. Propan. Propan. Benzin propan yuradi, pakelini. Motorim zavodskoy. Moslangan. Shu balon yangiliklar ekan xolos ekan. Pollik chexollari, barlari bor mana. Mexanika, monitori bor mana, ishlayapti. Yangilik bor aka? Yangilik ham bormi? Elektronik. Xo'p, airbaglar bor, multirol albatta mana start stop. Start stop bu? Nima yangilik?
YouTube kanalı tomosha qiladiganlar, yangi balon mashina chiqyapti-ku. Yo'g'a? Ha, yangi balon mashina chiqyapti. Endigilari. Lisichkamiki? Yangilik. Lisichkamiki endi. Ya. Ana, bo'lmasa. Urusini ham ko'raverasizlar. Qani, orqasin. Bir ko'rib olasiz. Qop ketdi, pulta ochiladi. Yoni ochilamishmi o'zi? Yoni ochiladi. Qani ochinchi. Pult qop ketdi deb, ketdi bu yuzi. To'shagi ham bor. Kamera qiling. To'shaklari bor ekan ana. Polilar. Bor turib to'shamiz. Zavod ko minimum bo'lgan, sinnalari bor. Xohlasa kataloglari bor. Xohlasa dubl qilib ishlatib turadi. Shunday. 97-chi. Puli 7.5 ming dollar. Kami bor. Ha, kami bor. Ayb yo'q. Xato qilmaydi. Motor qilmaydi. Rasvod yo'q ekan mashinada. Qancha so'rayapsiz? 7.5 ming so'rayapti. Gazmi bu? Ha, propan. Propan. Nech pulni ko'rding? Qilishyapti. Nasiya, naqqa sotiladi. Faqat naqqa sotiladi. Telefon nomeri? 91lik. 91lik. 695. 10.02. Taglari ham yonadi 10.02. Aha. Turmankalari bor. 90lik. Nexa 3 tuki ekan ekanlar, turmankalari ham. 90lik. 90lik. 161 90.02. 161 90.02si ham bor. Yılda ishlab chiqarilgan. Mercedes Vito minaman degan kelamizga mana. Mercedes Vito uzunmi bu? Srednyi mi aka bu? Uzun. Uzun, ha? Diskalari saka diska ekan. Kraskasi qanaqa buni aka? O'zining kraskasida. Sepilmagan, ha? Sepilmagan. Dublmi bu? Pul passajer mana. Dubl kabina. 593 ming yurgan mexanik albatta. Ko'rinishlar. Metan propan. Bu diskalar nimaniki? Shunikimi? Shularni ham qo'shib beramiz. Hammasini to'rovni ham. To'rov diskani ham qo'shib beriladigan mana. Taglar yaxshi akalar, yonboshlari. Endi o'rtani yopib olsangiz ham bo'laveradi bemalol. Yopib. Aka. O'zi bo'lganmi oldin? Material ekan bu. Yon bosh ochiladi demak. Mana holat. Qancha narx aka? 10 ming dollar. 2006 metani bor. 10 ming. Ha, metan propan. Motori qanaqa unda? Starix motor. Ha, Starix motor qo'yilgan metan propanga yuradi. Hozir Eco ham bor. Bugun narx qilishdimi? Hozir yuqdim dedik. Ha, hali narx bo'lgan, bozor bo'lgan yo'q, ha? Hali vaqtlik-ku. Telefon nomeringiz? 33lik 353 101 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz kerak. Kelishtirib berasiz xudo xolasa. Qayerdiki bu 25? Jizzax. Qayerdan keldingiz? Ha, Jizzax mashinasi mana shu yerda o'zingiz nomingizda mashina o'tkazib beriladi. Olayda qodam bo'lsa, barterga ham kelishib olasizmi? Yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqd pulga ekan kelar. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilsangiz kelishib olasiz. Aloqaga chiqib olasizlar aka. Motor qilmaydi. Yo'q, hammasi chotki. Hammasi yaxshi. 4ta balon yangi olsa bo'ldi. Xo'p, orqa prostoy oldi diskas, saka diska.